Bugun biz Kabobjon oilasi bilan tanishamiz. Birinchi bo'lib, Oktyabr filialimizdagi xodimlarni tanishamiz. Zohidjon, qandaysan? Va alaykum assalom. Ismi Zohidjon, 22 yoshda. Ertalabdan kechgacha Oktyabr filialimizda xizmatingizda bo'ladi. Endi yangi bozor filialimizga kelamiz. Va alaykum assalom. Yo'qda Yahyojon ukamiz, yoshi 26 yoshda. Eng qiziqqon, eng zo'r sotuvchilarimizdan. Mahalla filialimiz. Sanjarjon, qandaysan? Va alaykum assalom. Sanjar 22 yoshda, eng sodiq sotuvchilarimizdan ishlayotganiga deyarli 2 yildan oshdi. Yangi ochilgan va asosiy joyimiz ikkinchi mavzedagi Kabobjonning rahbari Farhod ukamiz. Farhod ukamizning hozir 5 ga yaqin o'zining xodimlari bor va doimo o'sha yerda xizmatda. Kelinglar, hammanglarni Kabobjonda kutib qolamiz.